Agar shu narsa Xitoyda bo'lganda davno qo'llab-quvvatlab yuborishardi. Quyosh panelimizni ishlab turibdi, isitish tizimiga. Tekinga issiq mana. Aynosiga tushyapti, to'pga ulanmagan. Shunday ko'chaga qo'yib yoqib qo'yganimizni 24 soat issiq suv beradi. 20 kvadratga mo'ljallangan elektrik radiatorimizni 750 watt sarf qiladi soatiga. Isitishlari qarang. Alo, aka. Salafonlarni ko'tarishni ko'ryapsizlar, isitishi bomba. Bizga maktabmi, bog'chami bersa, tekinga mahsulotimizni qo'yib ko'rsatib beramizmi? Albatta ko'rsatib beramiz aka. Hozirgi qilgan sistemamiz rasxodlarni nolga tushirib beradi. Tablitsa qilib qo'yganmizni 100 kvadrat joyga 1 oy hisoblaganmiz. 1 oyda 5 ta radiatorimizni 1620 kilovat sarf qilyapti. Summasini ko'rib turibsizlar, elektrik kotyol 100 kvadrat joyga 12 kilovat 20% minus qilinganda buni ham summalarini ko'rib turibsizlar. Ko'mir kotyol. Ko'mir arzon bo'lganini ish kuchi qimmatligi sababli ko'mir kotyollar narxi vashsiy baland bo'lib ketyapti. Agar quyosh panel qo'yiladigan bo'lsa, mana shu elektrik kotyol mutlaqo tekinga ishlatsa bo'ladi. Ekologiya vazirligi, energetika vazirligini taklif qilamizmi? Kelishsin, hammasini ko'rsatib isbotlab beramiz. So'z isboti bilan bo'ladi. Xullas, kelinglar, ko'ringlar, hozirgi globalniy ekologiya buzilayotgan paytda tekinga isitish sistemasi, tekinga issiq suv olish sistemasi